uchrashuv boshlanganida mana shu o'ziga xos bahsda qatnashadiganlar bilan batafsil tanishtirib o'tamiz. Hozir esa ko'rib turganingizdek o'zbekimning ajoyib an'analariga binoan barchaga zarbob to'nlar kiygizilyapti. O'zbekiston Respublikasi sportni rivojlantirish vaziri Adham Ilhomovich Ikromov. Toshkent shahar hokimi Jahongir Obidovich Ortiqxo'jayev. BNB kompaniyasi rahbari Bekzod Akmalovich Mamatqulov. Mirza Hakimovga Nabih Aleksandr Kelin. Гостей из Италии. Надеюсь, мы поговорим. Kuvayga aytdi, kirurgga baxtli. Qarama-qarshi, mana
Futbolchiligida ham shunaqa. Orqaga o'ynaymi? İtalya futbol aşamaları Özbek futbolu yıl dörtlerine karşı çocuklara baktığınız futbolu Kaya Bogalı İtalya'nın korti Kaytem Kıca'dan bekleyen son Alex
Kadir Geynir jarohat olgan ko'rinadi. Biz hakam ijozat bermaguncha shifokor maydonga tushmasligini eslatib o'tmoqchimiz. Sanjar Tursunov, Azbek Haydarov maydon markazida raqiblar to'pni olib qo'yishdi va katta tezlikda o'z hujumlarini boshlashga harakat qilishyapti. Sanjar Tursunov maydonni tark etyapti. 44-chi raqamda Kamoliddin Murzoyev. Пас по праву флангу, здесь Кристиан Дзинони. Еще одна легенда итальянского футбола. Хамли вазият, Бузамар Хамрамша. Юнказги сиюк, это Морбер Юлер. Охры гетчин куда шор бош бокта. Узда басында Хамир Кармаз Игера, бы хучу бурак обошак намыз. Хамли вазият, бы хучу бурак обошак намыз. Абрах Медов зарба. Кристиан Абетти, топ легенда болды. Айдар гетчу япты. Azbek Haydarov maydonni tark etdi. 23-chi raqamda Shuhrat Mirxoldirshoyev. Еще одна атака на пас по правому флангу. Здесь. Так, подача, но подача убита. Там был рикошет, угловой удар. Футбол. Эта игра максимально. Честно и свисток. Faoliyatlarda omad tilaymiz. Ashamas fakt, ambrigarikte özgürlük döngü. Ahir hafta sonu.